Mana birodarlar, bir odam tug'ildi, o'sar ekan suyagi cho'ziladi. Shu suyagini o'sishligiga bir hujayralar ichida ishlaydi, cho'ziladi. Alloh taqdir qilgan uzunlikka yetganda to'xtaydi o'sishdan. Endi boyaga uni o'stirgan hujayralar uxlaydi. Allohning qudratini qarang. Endi 50 ga kirganda, 40 ga kirganda bir odamni suyagi sindi. Doktorga boradi. Uni kim tuzatib qo'yadi? Doktor nazarida. Travmatolog ishi nima o'sha yerda? O'sha singan suyakni olib kelib bir-biriga to'g'rilab, gips qilib baylab qo'yish. U yog'i kim ishi? Al-Jabbar bo'lgan Alloh boyaga o'sish uchun ishlagan hujayralarni o'g'atib qo'yadi. Haligilar suyakni bir-biriga ulaydi, yana uxlaydi. Demak, 5-ma'nosi Al-Jabbar so'zini tuzatuvchi, isloh qiluvchi, majbur tuzatib qo'yadi. Yo bitta travmatolog o'zi ham ekanmi suyakka ulab? Aytinglarchi? Mana birodarlar, bir odam tug'ildi, o'sar ekan suyagi cho'ziladi. Shu suyagini o'sishligiga bir hujayralar ichida ishlaydi, cho'ziladi. Alloh taqdir qilgan uzunlikka yetganda to'xtaydi o'sishdan. Endi boyaga uni o'stirgan hujayralar uxlaydi. Allohning qudratini qarang. Endi 50 ga kirganda, 40 ga kirganda bir odamni suyagi sindi. Doktorga boradi. Uni kim tuzatib qo'yadi? Doktor nazarida. Travmatolog ishi nima o'sha yerda? O'sha singan suyakni olib kelib bir-biriga to'g'rilab, gips qilib baylab qo'yish. U yog'i kim ishi? Al-Jabbar bo'lgan Alloh boyaga o'sish uchun ishlagan hujayralarni o'g'atib qo'yadi. Haligilar suyakni bir-biriga ulaydi, yana uxlaydi. Demak, 5-ma'nosi Al-Jabbar so'zini tuzatuvchi, isloh qiluvchi, majbur tuzatib qo'yadi. Yo bitta travmatolog o'zi ham ekanmi suyakka ulab? Aytinglarchi? Mana birodarlar, bir odam tug'ildi, o'sar ekan suyagi cho'ziladi. Shu suyagini o'sishligiga bir hujayralar ichida ishlaydi, cho'ziladi. Alloh taqdir qilgan uzunlikka yetganda to'xtaydi o'sishdan. Endi boyaga uni o'stirgan hujayralar uxlaydi. Allohning qudratini qarang. Endi 50 ga kirganda, 40 ga kirganda bir odamni suyagi sindi. Doktorga boradi. Uni kim tuzatib qo'yadi? Doktor nazarida. Travmatolog ishi nima o'sha yerda? O'sha singan suyakni olib kelib bir-biriga to'g'rilab, gips qilib baylab qo'yish. U yog'i kim ishi? Al-Jabbar bo'lgan Alloh boyaga o'sish uchun ishlagan hujayralarni o'g'atib qo'yadi. Haligilar suyakni bir-biriga ulaydi, yana uxlaydi. Demak, 5-ma'nosi Al-Jabbar so'zini tuzatuvchi, isloh qiluvchi, majbur tuzatib qo'yadi. Yo bitta travmatolog o'zi ham ekanmi suyakka ulab? Aytinglarchi? Mana birodarlar, bir odam tug'ildi, o'sar ekan suyagi cho'ziladi. Shu suyagini o'sishligiga bir hujayralar ichida ishlaydi, cho'ziladi. Alloh taqdir qilgan uzunlikka yetganda to'xtaydi o'sishdan. Endi boyaga uni o'stirgan hujayralar uxlaydi. Allohning qudratini qarang. Endi 50 ga kirganda, 40 ga kirganda bir odamni suyagi sindi. Doktorga boradi. Uni kim tuzatib qo'yadi? Doktor nazarida. Travmatolog ishi nima o'sha yerda? O'sha singan suyakni olib kelib bir-biriga to'g'rilab, gips qilib baylab qo'yish. U yog'i kim ishi? Al-Jabbar bo'lgan Alloh boyaga o'sish uchun ishlagan hujayralarni o'g'atib qo'yadi. Haligilar suyakni bir-biriga ulaydi, yana uxlaydi. Demak, 5-ma'nosi Al-Jabbar so'zini tuzatuvchi, isloh qiluvchi, majbur tuzatib qo'yadi. Yo bitta travmatolog o'zi ham ekanmi suyakka ulab? Aytinglarchi? Mana birodarlar, bir odam tug'ildi, o'sar ekan suyagi cho'ziladi. Shu suyagini o'sishligiga bir hujayralar ichida ishlaydi, cho'ziladi. Alloh taqdir qilgan uzunlikka yetganda to'xtaydi o'sishdan. Endi boyaga uni o'stirgan hujayralar uxlaydi. Allohning qudratini qarang. Endi 50 ga kirganda, 40 ga kirganda bir odamni suyagi sindi. Doktorga boradi. Uni kim tuzatib qo'yadi? Doktor nazarida. Travmatolog ishi nima o'sha yerda? O'sha singan suyakni olib kelib bir-biriga to'g'rilab, gips qilib baylab qo'yish. U
U yog'i kim ishi? Al-Jabbar bo'lgan Alloh boyaga o'sish uchun ishlagan hujayralarni o'g'atib qo'yadi. Haligilar suyadi, bir-biriga o'laydi, yana uxlaydi. Demak, 5-ma'nosi Al-Jabbar so'zini tuzatuvchi, isloh qiluvchi, majbur tuzatib qo'yadi. Yo bitta traumatolog o'zi ham ekanmi suyadi, suyakka ulab. Aytinglarchi? Mana birodarlar, bir odam tug'ildi, o'sar ekan suyagi cho'ziladi. Shu suyagini o'sishligiga bir hujayralar ichida ishlaydi, cho'ziladi. Alloh taqdir qilgan uzunlikka yetganda to'xtaydi o'sishdan. Endi boyaga uni o'stirgan hujayralar uxlaydi. Allohning qudratini qarang. Endi 50 ga kirganda, 40 ga kirganda bir odamni suyagi sindi. Doktorga boradi. Uni kim tuzatib qo'yadi? Doktor nazarida. Traumatolog ishi nima o'sha yerda? O'sha singan suyakni olib kelib bir-biriga to'g'rilab, gips qilib baylab qo'yish. U yog'i kim ishi? Al-Jabbar bo'lgan Alloh boyaga o'sish uchun ishlagan hujayralarni o'g'atib qo'yadi. Haligilar suyadi, bir-biriga o'laydi, yana uxlaydi. Demak, 5-ma'nosi Al-Jabbar so'zini tuzatuvchi, isloh qiluvchi, majbur tuzatib qo'yadi. Yo bitta traumatolog o'zi ham ekanmi suyadi, suyakka ulab. Aytinglarchi? Mana birodarlar, bir odam tug'ildi, o'sar ekan suyagi cho'ziladi. Shu suyagini o'sishligiga bir hujayralar ichida ishlaydi, cho'ziladi. Alloh taqdir qilgan uzunlikka yetganda to'xtaydi o'sishdan. Endi boyaga uni o'stirgan hujayralar uxlaydi. Allohning qudratini qarang. Endi 50 ga kirganda, 40 ga kirganda bir odamni suyagi sindi. Doktorga boradi. Uni kim tuzatib qo'yadi? Doktor nazarida. Traumatolog ishi nima o'sha yerda? O'sha singan suyakni olib kelib bir-biriga to'g'rilab, gips qilib baylab qo'yish. U yog'i kim ishi? Al-Jabbar bo'lgan Alloh boyaga o'sish uchun ishlagan hujayralarni o'g'atib qo'yadi. Haligilar suyadi, bir-biriga o'laydi, yana uxlaydi. Demak, 5-ma'nosi Al-Jabbar so'zini tuzatuvchi, isloh qiluvchi, majbur tuzatib qo'yadi. Yo bitta traumatolog